Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Konstitutsiyamizning 93 moddasini o'rganamiz. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va Senatning birgalikdagi vakolatlari quyidagilardan iborat. O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasini qabul qilish, unga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish. O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy qonunlarini, qabul qilish, ularga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish. Xalqaro shartnomalarni ratifikatsiya va denonsatsiya qilish. O'zbekiston Respublikasining referendumini o'tkazish to'g'risida va uni o'tkazish sanasini tayinlash haqida qaror qabul qilish. O'zbekiston Respublikasi ichki va tashqi siyosatining asosiy yo'nalishlarini belgilash hamda davlat strategik dasturlarini qabul qilish. O'zbekiston Respublikasi qonun chiqaruvchi, ijro etuvchi hamda sud hokimiyati organlarining tizimini va vakolatlarini belgilash. O'zbekiston Respublikasi tarkibiga yangi davlat tuzilmalarini qabul qilish va ularni O'zbekiston Respublikasi tarkibidan chiqishi haqidagi qarorlarni tasdiqlash. Bojxona, valyuta va kredit ishlarini qonun yo'li bilan tartibga solish. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining taqdimiga binoan O'zbekiston Respublikasining davlat byudjetini qabul qilish, unga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish. O'zbekiston Respublikasi davlat qarzini eng yuqori miqdorini belgilash, soliqlar va boshqa majburiy to'lovlarni joriy qilish. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy hududiy tuzilishi masalalarini qonun yo'li bilan tartibga solish, chegaralarni o'zgartirish, tumanlar, shaharlar, viloyatlarni tashkil etish, tugatish, ularni nomini hamda chegaralarini o'zgartirish, davlat mukofotlari va unvonlarini ta'sis etish, O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasini tuzish, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining inson huquqlari bo'yicha vakili va uning o'rinbosarini saylash, O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekiston Respublikasiga hujum qilinganda yoki tajovuzda bir-birini mudofaa qilish yuzasidan tuzilgan shartnoma majburiyatlarini bajarish zaruriyati tug'ilganda urush holati e'lon qilish to'g'risidagi farmonni tasdiqlash. O'zbekiston Respublikasi prezidentining umumiy yoki qisman safarbarlik e'lon qilish, favqulodda holat joriy etish, uni amal qilinishini uzaytirish yoki tugatish to'g'risidagi farmonlarni tasdiqlash. O'zbekiston Respublikasida korrupsiyaga qarshi kurashish to'g'risidagi har yilgi milliy ma'ruzani eshitish, parlament tekshiruvini o'tkazish, konstitutsiyaviy va qonunlarda nazarda tutilgan boshqa vakolatlarni amalga oshirish, palatalarni birgalikdagi vakolatlariga kiradigan masalalar, qoida tariqasida avvalo O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining qonunchilik palatasida, so'ngra Senatida ko'rib chiqiladi.